Bizani sog'inganlar uchun, короче, bu. Bo'ldi, bosinglar endi. Ketdik. Давай, O'g'lim, давай, bizani sog'inganlar uchun ketdi. Alisa, stop. Bo'ldi, короче, bizani sog'inuvdinglar mana sizlarga. Alisa, stop. Nima gaplar endi, Chingizbek? Mana подписчик larimiz bilan ham salomlashib oldik. Hamma like. Hamma like bossin. Как тебе мои сиськи? Ancha kelib qolibdi, ancha kelib qolibdi jonim. Hazillashaman. Voy. Ancha kelib qolibdi. Hamma like bossin. Bizada kim bor, o'rtoqlar, go. Karta zo'rni beraman. Olma pishdimisan, pishgan, pishgan deysan. Yo'q. Olmasini, olmasini. E, agar mandan донатор kelmasa o'ynamaymiz. Qiziq emas, san tarafdan kelsa, man tarafdan поддержка bo'lmasa. Ikki tarafdan bo'lsin. O'tiraver mana shunday bo'lsa. Поддержка yo'q deb o'tiraver mana. Mana shunda bular yeyishni xohlaydi faqat. Faqat yesam deydi. Aks olasiz ikkita, keyin Fuze Lipton nimadirlar ichgan olasiz. Keyin, может, суши там запеченный. Yana nima olay? Sushi. Или Филадельфия. Filadelfiya. Oh, Filadelfiya. to'g'ri. Стоп, стоп, hozir yangidan. Короче, o'rtoqlarimni gruppasida salom aytasan. Вот Филадельфия хочу degin. Filadelfiya. И что дальше? Запеканочка. Tashoq, yo'q, tashoq. Yana сок. Gul beringlar, o'rtoqlar, gul, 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 bitta bitta gul. Bola like bosinglar. Bitta bitta gul beringlar, bitta bitta gul. Розу дайте, пожалуйста, детки мои, розу дайте. Gul o'tib, gul chiqmayapti. Bizda Chingiz qanaqa shartdan battle o'ynamoqchisan, ma'qul. Yo'q, o'ynama bo'lmasam, battle o'ynama, shartdan o'ynama, o'tirayman shunday. San nima menga одолжение qilyapsan, ha? Nima uyqudan turib menga injo'lik qilyapsan san? Uzr jonim. Nima menga одолжение qilyapsan san? Shundoq bo'lsin. Bizada 3x ta kim bor? Men jonimni hech qachon спор qilibmanda, jonim bilan o'zlari ham biladilar. Coin, Bitcoin, Bek aka, первый раунд biza ham shart beraylik. Qo'tog'imni olguncha ber, qo'tog'ingni olaman. Ber. Ber, ber olaman. Смотри, он как со мной общается, asalim. Jonim. Uch mani asalim deyapti-da, jonim de bu mani. Настроение чуть-чуть вот так. Uchikas! Ай, jonim! Муа, вот видишь, мой jonim он, а ты мне никто. Иди ты. Jonim man, Kim? jonim, jonim. Kim joningiz sizni? Ne? Давай на желание играем, мужик, да? Биткоин, на желание играем. Bosing, на желание bo'lsa, на желание bosamiz, ketdik. O'rtoqlar, yutaylik. Assalomu alaykum inshaalloh. На желание mi? На желание mi? Да, на желание. Bosing. Bosing. Ovqatingni tezroq yeb bo'l, 1 minut vaqt sanga. Ikkinchi raunddan ovqat yo'q, ketadi o'yin. Давай, tez. Hozir judayam ochman, qornim och. Nega hozir uyg'ondim. 2 kundan beri ovqat yeganim emas. Ha, 2 kundan beri boshchangizni kompyuterda ichiga tiqib olgansiz. Uxlaganim ham emas edi. Hozir uyg'ondim. Hozir tushdim, baho ber. یا تو بیا باز به پهلوی من یا که مرا بر از اون Bir baho qo'ydim. Bitcoin urib qo'ymasin, iltimos, 5x solinglar. Umuman so'kinmay battle qilamiz. Chingiz, xo'p? Хорошо? Вообще не надо материться. Я не хочу материться. Я хочу кайф. Ye. Hazillar qilaman. Yomon xunuk hazillar qilamiz-da Chingiz bilan. Shu Voy snipe. voy voy voy. Snipe! Ay, snipe! Bundan keyin shart. Men buni yebsan. Ye, ye. Yes, thank you. Ye. Вот mani jonim yutib berdi-da, jonim mani. Bek 5x berdi, ketib qolgan iloyim Bek. Iti o'lib qolsin, ketib qolgandi Bek. Nima qiling? Itam ortiqcha bo'ldi. Давай, короче, shartimni eshit. Mayli, oson shart beramiz. Birinchi raund to'rt oyoq turib eshak bo'lib bering, mayli, испытание. Yomon oson ekan. Man qaytdim. Ia, man qaytdim deysan испытание ichida. Bunaqa shartlar bajarilmaydi bu shartlarga. Narxingiz arzon bo'libdi, dollar tushibdi. Bu счёт ga nima qilibdi? Счёт emasda bu, bunaqa счёт larga shart, man 5000 dan shart bajaraman. 5000 dan ha shart. Ha, 5000 dan o'tsa shart. Agar san ham 5000 ga chiqmagin, давай, qo'limni o'p ungacha. Yo, hozir bu shart bajarilmaydi-da. Boya o'zing Hadi, qaror qilding bitcoin. Batili. Bo'ldi. Isqi, ey пидарас, pedofil. Yo'q, yo'q, yo'q. Ey, qara, san o'zingcha Yo'q, to'xta, hozir to'xta, to'xta, to'xta. To'xta, to'xta, to'xta. Стоп, стоп, стоп. Bu chuqurlashib ketmaydi. Bu bilan bu hech kim Yo, nimaga Chingiz Bunaqa mandan zamonlar o'tganmi? Стоп. To'xta, Давай to'xta, спокойно gaplashamiz, urushmasdan, без истерик. To'xta. To'xta nega? Sen yaxshi qizsan-da. Уже u avvalgi ajiotaj yonmadi hech qachon. Уже uchdi u. Chiroyli u yoqdan bu yoqdan olib borib olib kelaversan, jonim. Bunaqa so'kinganlarda hech kim подарка urmaydi. Ko'pchilik bir ikki marta o'sha paytlar bo'lgan. Gapimni eshiting, man gapiray, keyin gapirasiz. Bo'lganda u payt so'kinsang, u payt unaqa qilsang, u odamlar qiziqib подарка urgan. Hozir bu narsalar bilan odamlar o'ziga hech qilib bo'lmaydi. Hozir shunda sen menga Hozir sani 5 dan chiroyli narsangni chiroyli man qilib yutdim. turishing Это kerak. правда, да? Sen o'zing правда bo'lyapsan. Ey, narsiz. Siz прав. Nigina всегда прав. Bosing, jonim. Yo, nimaga 5K ga chiqma, 5K ga dostsan endi? Bo'ldi, man заикаться yutgan qilma. Bos. Давай, shartimni qil. Давай, qil shartimni. O'zing yaxshimisan? Qarang, Bitcoin 5K ga chiqsin deyapti-da. Hozir men buni yutarkanman, hisob bo'lmas ekan, 5K ga chiqsam yutarkanmizmish. Fred, siz ham qo'shilishing, shart beringlu. Nasteng ham ko'tiga ham tiqadi bu. Lekin bitta zo'r narsa aytayim, qilasanmi shu ishni? Akting ko'tarilib ketadi. Qara, bitta eshak topasan, eshakni ustiga minasan, man qaytdim deb to'qalaq o'toq, taqalaq o'toq, taqalaq o'toq qilib o'tib ketasan eshaklar. Yutaylik, o'rtoqlar. Niktolar bilan gaplashmaymiz. Piydiz ko'tarilar, ishon. 3x qolar. Bitcoin, jonim, menga chiqarib bering endi. Sakkizta gul beringlar, jonlarim. Hamma jonim gul bersin bittadan. Bitta bitta gul beringlar, пожалуйста. Gul, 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 gul. Bilan уже o'zgarmay qolibsan, har narsa so'raverasan. Gaday bo'lib qolibsizlar вообще, ma? Chingiz Bor ekanmiz, xalqdan narsa so'raverib, tim og'izga. Конечно, sanga shart berish uchun so'rayman de. Конечно, sani помоить qilish uchun so'rayman de. So'rang, Sani so'rang. Помоить qilish uchun so'rayman de. И чё? So'rang. И чё дальше? San ham Xo'p. Gadayga o'xshab so'raysan-u menga shart berish uchun. Gaday, Xohlasangiz uringlar, xohlamasangiz urmanglar. Mayli, gaday so'ravering. San ham urasan-ku, aytasan-ku, Niginaga shart beringlar, og'alar, mani hozir itaradi deb gaday. Чё, и чё дальше? Серьезно Mana bitta narsani gaplashadigan. bildimda. Серьезно gaplashadigan bo'lsang. Hayot o'zi shunaqa narsa ekanda, odamzod boy bo'lgan sari shunchalik qalban qashshoq bo'lib boraverar ekan. Ne, man uni sanaga negativim yo'q. Umuman odamzod, umuman глобальный odamzod psixikasi shunaqa. Ishon shu gapim bilan. Или не согласна? Odamzod yaxshi bo'lishga harakat qiladi. Yana ham yaxshi bo'lishga. Nima yoki sani fikring bo'yicha odamzod nimadir o'ziga qildi, shu bilan uy oldi, Yo, mashina man oldi, bo'ldi, shu bilan odamzod unday o'zi bunday to'xtab qolish kerak deganimi? Harakat qilish kerak insonzod. Salmog'i, Yaxshisiga harakat tarkibi, qilish kerak. Tarkibini aytyapman senga. Tarkibini. Tarkib, состав shuda baribir ham. Biz bundan hech qayerga qochib qutula olmaymizda. Состав shu baribir ham. Genetikadan million yillik genetika qonunlarida bu. Keyin yaxshi qizsan sen. Avval chiroyli, avval Tushunmadim. Salim. Eng katta yomon odamga omadsizlik olib keladigan narsani bilasizmi nimadir? Eslab qoling, qarang. Eng katta barakangizni qochiradigan narsa mana shu bo'ladi. Самолюбование bo'ladi. Mana shu narsani esdan chiqaring. O'zingizni sevib qolishingiz sizni omadsizga aylantiradi. Hamma narsa me'yorda. Yana aylanib o'lgirib Alisher Navoiyning gapiga qaytamiz. Me'yordan ortib ketgan narsa hamma zararsiz, hammasi zararlidir deydi. Assalomu alaykum. Arzon moneta bor, aka, monetadan ham hozir odamlar arzon bo'lib ketdi-ki. Chingiz, kesatishlaringni qilma, hozir yomon qilib turishib ketamiz. Uzr. 5000 dan o'tira shart bajatiraman. 5000 dan o'tira shart bajatiraman. Bo'ldi, jonim, kechirasiz. 5000 dan o'tinglar, shart bajartiraman. Agar o'ta Man olsangiz, sani asl imkoninglar bo'lsa. basharingni ko'tarmasligimni o'zing ham bilasan, xarakteringni. Sen nima menga xarakteringni ko'rsatyapsan, jon? Yo, asl basharingni menga ko'rsatsang, Bo'ldi. bilasan, man chiqisha olmasligimiz ham bilan. Kulib Так что bo'ldi. Позитивный o'zingni ебанутый rolingda gaplashaverman bilan. Man ебанутый bo'lib qoldimmi hali? Shunaqa ебанутый san. Nima edi? Hay, mayli, nima deymiz endi? Yo, buni qorni ocharkan, mandan alam olarkan. O'yin buzdi. Beki donatorlarim ham aytyapti, o'yin buzdi deyapti. Nimaga unaqa qilyapsan? Qanday donator? Kim sen, donatorlik bo'lib qoldingmi? U o'zi donator o'ziniki emas даже. Saniki bo'ladimi u donator? U donator kim uni ko'nglini ovlasa o'shaniki bo'ladi. Jonim mani deb ovlash kerakmi shunda? Hali u.